Xullas Farhod tug'ilganiga tayyorlamiz do'stim. Tug'ilgan kuningiz bilan Abdushi hamma shotdi. Tundan ham qorong'i kunlar, qayg'udan achiq tuyg'ular bo'ladi deb pishonmagandim. Sira. Yig'layman o'qmas yoshlarim, kulaman yo'q quvonchlarim, armonlarim yonar meni qalbimda. Hech narsa yo'q dak atrofimda, qo'ya bir o'zimman dunyoda, aytolmayman dardim endi. Mening do'stam, sevib qolsang men bilan dardlashardim. O'zingga ishonganda ishonarding. Nima yeb, nima kiysang bo'lishardim. Kaskı gibi olan başlığı. Yo'q qo'vonchlarim, armonlarim yonar men.